Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Bugun 4-iyul, hafta kuniga payshanba, Norin avtomashina bozoridan sizlar uchun mana o'rtoqlarman ko'rib tursa, labolarimizni har xillaridan chiqibdi. Hozir birinma-ketin, hozir egalar ruxsat berganini chiroyli qilib e'tiborlarga taqdim etib boraveramiz. Video yoqsa like bosib, kanalga mehmon obuna bo'lib qo'yishni unutmaysiz degan umiddamiz. Xo'p, do'stlar, agarda sizlarda ham sotiladigan avtomashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishinglar mumkin. Onlayn YouTube, Telegram, Instagram kanallarimizga onlayn reklama qilib beryapmiz. Juda ko'pchilik uyda o'tirgan holda avtomashinalarni sotishyapti. Sizlar ham ushbu xizmatimizdan foydalanishlaringiz mumkin. I Telegram kanal ham ochib qo'ydik. Telegram kanalimiz Oybek Uz pastki chiziqcha avto e'lon sizlar Telegram kanalimizdan chiqiladi. Shunga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shu bozorga chiqmagan avtomashinalar va mana shu bugungi bozorda sotilgan avtomobillar narxi qiziq bo'ladigan bo'lsa, Telegram kanalimizga video qilib qo'yib boryapmiz. Bemalol kirib ma'lumotga ega bo'lishinglar mumkin. Xo'p, do'stlar, boshlaymiz bo'lmasa. Birinchi bo'lib mana shu rangimizdan boshladik. Nechinchi yil bu aka bu? 2023. Tayyormi aka bu? Tayyor. Gazlarigacha qo'yilgan. O'rtoqlar mana. Tayyor. Oladi mana tent bortigacha ruxsati bor. Tayyor. Qancha yurdi bu? 13 ming yo'l yuribdi xolos o'rtoqlar mana tayyoridan olib minaman degan obunachilarimiz bo'lsa mana chiroyli kalpaklargacha qo'yib qo'yishibdi. Chexol, polik hamma yoq bo'lgan. Gap yo'q. Mana tayyaga tunikalari bo'libdi, rezinkalarigacha solib qo'yishibdi kamiga mana. Ko'ringlar, orqa balonlarimiz, gazimiz ham yangi bosilgan. Gaz ham yangi ekan o'rtoqlar. Mana ko'ringlarchi. Nechi pul deyapsiz aka buni? 8300 dollar kami bor. Qancha qilib beramiz obunachilarga? Qancha atrofda? 8 dan tushamiz. Ha, 8 dan tushamiz ha? Qancha bir? 7.5 atrofda bitadimi? 78 atrofida. Ha, 78 atrofida. Demak, 7.5 bilan 8 orasida bitar ekanda. Hujjatlarda muammo kamchiligi yo'q, ha? Faqat naqdmi aka? Pul ozroqlagachi. Bo'lmaydimi? Xo'p, variant yo'q, faqat naqd puli borlar, do'stlar, aloqaga chiqasizlar, shu 7.5 bilan 8 orasida kelishtirib beraman deyishadi. Mana mashinani ko'rdinglar, tayyor qilib qo'yishdi, olasiz, umuman rasvot qilmaysiz, shunday ishga chiqib ketaverasiz. Xo'p, bo'ldi, telefon raqamingiz 850lik. 50lik. Ha, 50lik. 503 8414. 8414 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqaverasizlar. Barter ham yo'q-a? Faqat naq o'rtoqlar, barterga ham yo'q ekan. Bo'ldi. Ketdik biz navbatdagi labolarimizga o'tib boraveramiz. Mana tomonda savdo boshlanib ketdi shekilli. Bozorda savdo yurib qoldi. Xo'p, bunisi 2007 yil. 2007 Damas Labo. Motor korobka xadoy muslari qanaqa? Yaxshimi? Ayb kamchiligi yo'q. Yo'q. Ishga tayyor. Tent portiga ham ruxsati bor. Bor. Xo'p. Udar kaltagi yo'qmi? Xohlagan ustasiga tekshirtirib ko'rsatib olaveradi. Mana o'rtoqlar, chexol, polik hamma yoq bo'lgan, tepada bagajlarimizgacha bor ekan. Xo'p, orqasi tunika, list qoplangan ekan tayaga. Ha. List bo'lgan. 1.5 tonna xotirjam ko'taraveradi. Xo'p, gazlarimiz ham bor o'rtoqlar, 65 talik temir gazlarimiz. Tent bortiga ham ruxsati bor ekan. Benzinda ham yuryapti. Benzin. Ha, bir ko'rsatib olinadi. Xo'p, bo'ldi. Mashinada ham kamchilik, hujjatlari ham joyida. Joyida. Nechi pul deyapsiz? Mashinani 5000 kami bor. 5000 dollar kami bor. Qancha atrofda bitadi? 4 bilan 4.5 orasida bitadimi? Naqqa. 4.5 atrof. Agar shu kanaldan kelishsa, shu kanal nomini sotib. Aha. Oybek us kanalidan ko'rib keldik desa, telefon qilyapti desa. Bo'ldi. Faqat naqda bo'lib berish varianti ham bormi? Pul ozroqlarga. 3000 puli borga 1-2 oyga qo'yib beramiz. Bo'ldi. 3000 puli borga qolganini 2 oyga kelishtirib beriladi. Hujjatlari muammo kamchiligi yo'q. Umuman hujjatdan muammo. Bo'ldi. Telefon nomeringiz 99lik 729 99 55 raqamiga do'stlar mana murojaat qilaverasizlar. Faqat naq bo'lib berish yo'q, ha? Yanaqaga, barterga yo'q, ha? Barterga 2005 dan tepa damas bo'lsa kelishamiz. Ha, 2005 dan tepa damas bo'ladigan bo'lsa barteri ham bor, ha?
Bo'ldi. Manzil qayda? Namangan? Namangan, Chortoq tumani. Chortoq tumanida. Bo'ldi. Aka bozorimizga xudo xolasa telefon qilasiz. O'sha chiroyli qilib berasiz narxlar. Xo'p, ketdik. Do'stlar, biz navbatdagi mashinalarimizga o'tib boraveramiz. Xo'p, qaranglar. Voy, sotildimi akalar? Ha? Savdosi bo'ldimi? Qaysi sotildi? Bu qancha sotildi bu? Bu 2800 sotildi. 2800 ga Damaslar bu. Damaslar. Ha, o'rtoqlar. Koreyski mi? Koreyski. Voy, o'rtoqlar, Koreyski 2800 dollarga mana shu labimiz sotilibdi. Gap yo'q. 3100. Nargisi? 2800 bo'ldi. 3100 bo'ldi. Ha, u 2800. Bu Koreyski labi 3100. 3100 dollarga sotildi. Ha, gap yo'q. Oldinglarmi, aka? Qullo bo'lsin, aka, yaxshi kunlarga mininglar. O'rtoqlar mana. 3100 2800 ga mana avtomobillarimiz sotilibdi. Gap yo'q, bozor yurib qopti haqiqatda mana. Birdaniga ikkita mashinamiz uje egalarini topdi. Qullo bo'lsin, aka, yaxshi kunlarga mininglar. Zo'r, ana. Bozor bo'lsa mana dedi. Gap yo'q. Bu hayfiy mikan shunaqa? O zo'r. Xo'p. Akalar, bu kimdan sizlardami? Ko'rsak bo'ladimi? Nechinchi yil bu? 2006 yilda ishlab chiqarilgan Damasimizni laboga tayyorlangan variantini ko'rsatib o'tamiz. Lekin sarali ekan Damasimiz. Chiroyli qilib bezaklar berib tayyor qilibdi buni ham bitta ko'ringlarchi. Xo'p. Aka, motor korobka, muz, hamma yog'i yaxshi. Chexollari o'rtoqlar taqib qo'yibdi, chiroyli, lelo'lim. Hamma yoq bor ekan avtomobilimizda. Sandiqchalari ham bor ekan, mana akkumulyatorimiz urib ketib qolmaydi, quluq kalitli. Orqa balonlarimiz yangi, mana yangi tentlari bilan ekan-a. Xo'p, orqalari ham mana listlari bor, yonlari apshib kelari bo'lgan. Mana ko'rishlar mumkin. Gap yo'q. Mashina ishga tayyor ekanda aka. Benzinga ham yuryaptimi? Yuradi. Benzin gazga yuradi. Nechi pul deyapsiz aka buni? 5.5 kam bor. 5.5 ming kami bor. Qancha atrofda bitta? Faqat naqdmi? Faqat naqdqa. 5 dan tushib berasizmi naqd puli borga? Yo'q, 5 ta pesta yopishdi. 5 atrofda. Ha? Kelishtirib beraman. Hujjatda muammo kamchiligi yo'q. Yo'q. Bo'lib berish variant bank. Bor, hammasi bor. Bor. Parterga ham bor. Bor, bor. Bo'ldi, o'rtoqlar, mana parterga ham qilib beraveramiz. Ya, pul ozroqligi qancha? 3000 pul bo'lsa kelishib. 3000 puli borga qolganini 2 choyga bo'lib berishga beraverasiz. Bo'ldi, telefon raqamingiz. 91lik 350 66 30 raqamiga do'stlar mana murojaat qilaverasiz. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p, do'stlar, mana tayyor kerak deganlarga mana 3000 ga olasiz. Qolganini 2 choyda qilib bersangiz, berib yuboraman deyapti mana. Barterga ham bor ekan. Lekin cho'tki tayyorlab qo'yishibdi, gap yo'q. Zo'r, mana. Xo'sh, qani endi bitta koreyskalardan ham bir ko'raylik. Koreyski so'ragan obunachilarimiz ko'p edi. Hamma yoq Damaslar bu ekan-ku. Tak. Ye. Aytali. Charchamay. Maza yaxshimi? Ha, sotgan chiqdingizmi? Nechinchi yil bu? 2005. 2005 Damaslar bu. Damaslar. Hop, motorlari yaxshimi? Motor keratgan, jim ishlab turgan mashina. Muslarda ham ayb kamchiligi yo'q, ha? Xo'p, o'rtoqlar, mana tayyor Damaslar bu, o'zimizni o'rtog'imiz mana labosini olib chiqib sotyapti ekan, bir qisqacha ko'rsatib qo'yamiz. Xo'p, mashina deb kamchiligi yo'q-a? Yo'q, kamchiligi yo'q, tayyor. Hamma yog'i tayyor. Tent bortiga ham ruxsati bormi? Ha, bor, tent bortiga bor. Tent bortiga ruxsati bor, deyapti. Xo'p, mana yuk xonalarini ko'ringlar. Orqa balonlarimiz qancha? 1.5 tonna. Bemalol-a? Ha, 1.5 tonna. Xo'p, gazlarimiz ham bor, tayyor. Nech pul? 5000 kam bor, deyapti. 5000 kami bor. Qancha atrofda bitadi? 4.5.
Turi yarım. Atrafı da. Turi yarım diye bir yerine. Ahire. Oğul ortalama. Ahire turi yarım bin dolar. Naksana günge. Bir uğramız iş yaptı. Hüccetler cahide ha. Mamma kemçiliği yok mu? Mamması yok ortalama. Benzinge bir yaptı mı? Gez benzin. Gez benzinge yürüyordu. Bu oldu. Telefon nömer. 90 turlik. 309. 09 09 11 ha şu nömerlerge dostlar bana müracaat kılıyorsunuzlar. Fakat nakka? Nakka. Ya var mı? Pul hazır olacağım. Aslında nakka yetmiyor kullanı. 500 bin olsa gelirse yalnız. Gelirse bu arada. Bu oldu. Bu zarar izlesin. Selamat olun. Yapılsa mı? Tek hobultan var. 2014. Avtomat garapken. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? 8200. Ağzında kem var. Ana bu soyu da bu ütkende koydu mu? Ha bu. Bu. Ha. Necinci ilerge bu? 93 kere eski. Ana bu masam orta ola. Kere eski soru gelge bana kere eskilerimiz zanam çıktı. Bu kere eskisinden eski la. Kere otki. Ha keltesinden. Keltesinden. Hop. Motor karabkeler yaşlı mı? Motor karabkeler yaşlı mı? Mosçi. 800 gram rastlıktı bu. Ha? 800 gram rastlıktı bu. Ha 800 gram rastlıktı bu. Hop, mosla yaxshimi, ovozlar yo'qmi? Ozgina ovoz. Sal ovoz bor. Xadovlarchi? Xadovlari yaxshi. Tent portiga ruxsat bormi? Tent porti ruxsati bor. Bu metan propan. Metan. Metanda? Metan benzin. Metan benzin degan o'rtoqlar, mana Karayotki, Koreyski 93-yilda ishlab chiqarilgan mana labolarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, orqa balonlarimiz, ramalar butun aka. Sizlarga yorug' joylari yo'q. Xo'p, nech pul deyapsiz aka buni? 4200 kometr beramiz. Xo'p, qancha qilib beramiz? Naq bitta sanaganga oxiri taqilgani. Bitta obunachim so'rayotdi, mana shu Koreyski zil anaqadan bo'lsa, detkanlar bor edi. 3800 beramiz sotar bo'lsa. Oxiri. 3.5 ga bo'lmaydimi? Yo'q, 3.5 qilishmaydi shu. Ha, 3.5 ga bermayapsiz. 3800 bo'lsa beraveraman. Ha, beraveraman. Bo'ldi, o'rtoqlar mana 3800 dollarga Koreyski Labo. 93-yilda ishlab chiqarilgan ekan, mashinada ayb kamchiligi yo'q, hujjatlari ham joyida, telefon nomer 95-lik 166 67-89 ha, shu nomerlarga do'stlar mana murojaat qilaverasizlar. Aka bozorni bilsin, davolash telefon qilishadi. Xo'p, ketdik do'stlar, biz navbatdagi labolarimizga o'tib boraveramiz. Xo'sh. Tak, Koreyskilerden. Ben abiyom Koreyski. Kimden aga gele? Bizden. Abiyom sizlerden. Neçin çiğil eken bu? 2011 ortalama bana Koreyski. Koreyski. Hop. Kança? 7000. 7000 kama vardı işi yaptıyken ortalama bana Koreyski. Ham metan ham propan. Tek yapıyor bana ortalama. 7000 dolar kama vardı. Koreyski Labo. Ham metan ham propan ekan. Eng zo'r qishda qiynalmaymiz. Eng asosisi. Bo'lmasa bunisi, bunisi bo'lmasa unisi yurlayotganmiz. Bu telefon nomerlari endi qayerdan topamiz endi egalar? Bormi? 93-lik 675 2848 raqamiga do'stlar murojaat qilasizlar. Endi qolgan kamchilasini akamiz bilan telefonlashib yoki bo'lmasa kelib ko'rib tepasida turib kelishib mana xarid qilib olaverasizlar. Koreyski Labo. Xo'p, bo'ldi. Bozorni bilsa, xohlasa buni ham sotib olamiz mana. Koreyski so'raganlarga do'stlar mana jo'natib olasizlar. Gap yo'q. Xo'p. Qayta. Ash Koreyskini ham ko'rib ketaylikchi. Bunu gördük. Merhaba bu Koreyski. Aga hori ben. Selamun aleyküm. Yaşlı mısınız? Koreyski iken ha? Koreyski. Neçinci yılıydı bu? 2012 yılda işlep çıkardık. Orta olan bana Koreyski. Bugün Koreyskilerimiz yaşlı. Hop, kaç yürüyen bu? 136.000 yol yürüyen Koreyskileri taza. Taza. Ha, petnoları var halas ha? Xo'p, motor karobka xadovimiz zo'r. Ayb kamchiligi yo'q va mashinada. Yo'q. Ishga tayyor.
Bolsa veredi. Xo'p, nechtan propanda? Propan zavodskoy. Zavodskoy propanda o'rtoqlar mana mashinamizni ko'ringlarchi, mana salon. Butun holatlarini ham ko'rsatib, xohlagan ustasidan ham kirib tekshirib olasiz-a? 136 ming yurgan. Xo'p, mana bagajlarimiz, tunikalari qoplanibdi, mana chiroyli. Tent portiga ham ruxsati bor edimi? Mana qani bitta ko'rsatib qo'y anchetini ham. Mana o'rtoqlar, yangi dak turgan mana. Choklari hamma joyda bitmasa, hamma yo'q mana. Motor sistemalari hamma yo'q. Buni nimasi bor? Orqada borti bor, o'yda beraman. Ha, borti ham bor. Borti bor o'yda. Ha, o'rtoqlar borti ham bor ekan. Bortini ham qo'shib beraman deyapti. Avtomobilimiz o'rtoqlar mana. Mosovat yo'q ha. Xo'p, propanda. Nech kilometr yura ekan bu? Zapaskalarimiz ham bor ekan. 700 bitta zapravka bilan kamida. Ey, gap yo'q. Pulichi, nech bilyapsiz? Shunda 7,5 ming. 7,5 ming kami bor. O'rtoqlar mana 7,5 ming dollar kami bor deyapti. Boshini butun oma. Bunaqa avariya bo'lmagan kaltak bu. Qancha atrofda bitadi aka bu naqqa? 6,550 bermayapti hozir. Ha, 6,550 dollar naq berishdi. Bermadingiz. Demakcha qo'shsa beramiz. Mujilga yaqinmi? Mujilga yaqin ekan o'rtoqlar, cha qo'shganga beraveraman faqat naqda. Bo'lib berish variant, bank, barter yo'q. Faqat o'rtoqlar naq puli borlar aloqaga chiqasizda, telefon raqamingiz 93lik 946 31 21 raqamiga do'stlar mana tez yurgan kilometr. Ha, 136 ming kilometr yo'l yurgan. O'rtoqlar mana tez aloqaga chiqarsa sotilib ketmasdan mana ulgurib qolinglar. Bozorlar ancha savdo yurib qolibdi. Sotilib ketmasdan shoshilaverasizlar. Ketdik. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Tak, ketdik do'stlar biz. Mana bu tomonda tayyor labolarimiz ham bor ekan. Akalar kimdan ekan bular? Labola. Egalari orqada shekil. Qaranglar mana tayyor labolarimiz. Oppog'idan. Siladam aka? Ko'rsa bo'laveradimi? Nechinchi yil bular aka? 2005-2008. 2005-2008 da masalan, tayyor ekan-da ishga. Tayyor o'rtoqlar mana tentlari bilan. Gazlar hamma yoq bo'lgan ekan-da. Mashinada kamchilik yo'q. Motor karobka, muz, jim hammasi. Xohlagan ustasini olib kelib tekshirib, ko'rib, yoqsa keyin pulini berishaveradi. Nech puldan bo'lyapti aka bular? Bunisini 5000 tutdi, 2005 yili. 2005da 5000 kam bor deyapsiz, ha? Mana 2008, 5,5 ming. 5,5 ming. 5000, 5,5 ming. Xo'p, qancha atrofda bitadi aka endi bu? Endi hozir qarab kelishimiz tushib beriladi, yengilroq. 5 dan tushib beramiz, ha? 4 bilan 4,5 orasida bitadimi naqqa? Bitta desan emin deginga. Ha, bitta deki. Kelishtirib beramiz, ha? Pul ozroqlarga ham bormi? Bor, kelishamiz unga ham. Qancha puli borga? 3000 puli bo'lsa, 3000 puli borga qolganini 1-2 choyga kelishinglar. Yo'l qo'yib beraverasiz. Bo'ldi. Ana o'rtoqlar, 3000 puli borga mana tayyor labolarimizni qolganini 2 choyga variantga ham qilib beraveramiz. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Ishga tayyor. Oladi, minadi, bez rasxod. Notarisda pul sanaveradi. Bo'ldi. Telefon nomeringizni bering. 99lik 397 4403 raqamiga do'stlar mana murojaat qilaversa, mana bunaqa turbalargacha qo'yib qo'yibdi, chiroyli qilib. Qaranglar, mashinamiz ancha istarali qilib qo'yibdi, ochib kelar mana. Taglari, tunikalari bo'lgan. I mana taglarini ham ko'ringlar, tayyor gazlarimiz bilan. Aka, bozoringiz bo'lsin, xudo xolasa telefon qilishadi. Mana bunaqa sandiqchalarigacha bor ekan. Mana salonlarni ham qisqacha ko'rsatib o'tib ketaman mana. Chexol, pulik hamma yog'i bo'lgan ekan, tayyor tepada bagajlari bilan. O'rtoqlar mana qaranglar, ikkinchi sagalarimiz tindirib qo'yishdi, gap yo'q. Mana ikkalasi. Qaranglar, germetsizlar yaxshimi aka? Salom, yaxshimisiz, tashrifimisiz? Salom, labo berdi. Qayda? Uyda qanaqa? Yo'q, bu ishlaydi bormi? Bor, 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 bor. Telegram orqali ana tashlang, chiqarib beramiz. Qaysi guruh nima deymi? Oybegus. Telefon nomer yozsang Telegram chiqadi, shundan tashlab berasiz. 94lik. Xo'sh, do'stlar, ketdik mana bu tomonda. 2010-yil. Ge, labimiz ham bor ekan. Kim ekan buni egasi? Xo'sh.
Yiroqqa ketdik. Xo'p, o'rtoqlar, mana tomonda ham bor ekan, bularni ham ko'rib turaylikchi. Tayyor bunaqa izotermizlar ham bor ekan. Xo'p. Mashina ko'raylikchi. Akalar sizlardanmi bu? Ha. Ko'rsak bo'laveradimi? Nechinchi yil bu? Ha. 2013. Koreyska? Motor korobkalar? Jim. Ha, ayb kamchiligi yo'q, mashina shu tayyor. Ha, o'rtoqlar, mana yana bitta koreyski labimiz. Bu izotermiz. Ha? Xo'p, ramalar butun asvarga qarab joylar yo'q, orqa balonlarimiz. Xo'p. İzotermizdan so'raganlarga mana tayyor. Ichini ham ochib ko'rsak bo'ladimi aka? Ha, turib ko'rsatib qo'yaylik. Mana. Mana o'rtoqlar, sizlarni ham ko'rishlar mumkin. Taglari, listlari hamma yoq bo'lgan. Xo'p, bo'ldi. Gazi metan. Metan ham, propan ham, yekkapiyor. Mana o'rtoqlar, qishda qiynalmaymiz eng asosiysi. Xohlasangiz metan olasiz, mana propanni ham ketaveramiz aka. Nechi pul deyapsiz aka buni? 7000 kamimiz. Qancha? 7000 kamimiz. 7000 dollar kamaytirib berasiz. Faqat naqda bo'lib berish variant, bank, barter yo'q a. Faqat naqd puli bo'lsa aloqa chiqsa, qancha atrofda qilib beramiz aka? 7 dan tushamiz a? Ha, tushib beraman. Qancha bir? 6-6.5 orasida bitadimi? Naqd puli borga bitada sanashgan. Bitada. Bu telefon nomeringizni bering. 93lik 953 4ta 6. Shu nomerlarga do'stlar aloqaga chiqaverasizlar mana o'rtoqlar. Koreyski labo so'ragan obunachilarimiz diqqatiga. Aka bozoringizni bilsin, salomat bo'ling. Gap yo'q, zo'r. Xo'sh, tak. 25 dollar. Yana changan. Dubl kabina keldi mana. Bormang, charchamang. Kech qolibsizmi bugun? Ha. Charchamang, yaxshimisizlar? Nechinchi yil bu? 2015. O'rtoqlar, mana changan so'raganligi 2015 yilda ishlab chiqarilgan mana dubl kabina changanlarimiz mana hozirgina bozorga yetib kirdi. Mashinada ayb kamchilik bormi? Yo'q. Motor, korobka, xatovoy, muz, jim. Jim. Umuman ayb kamchilik yo'q. Yo'q. Sal bo'lsa ham. Yo'q, yo'q. Bo'ldi. Gaz nechta? 65 talik. 65 talik temir gazlari bor. Ramalar butun. Ramalar bor. S balon. S balon o'rtoqlar. Mana dubl kabina. Ko'ringlar, chexollari, salon holatlari. Xo'p, qancha yurgan dedik? 290. 290 ming yo'l yurgan mana. Lux konditsioner. Lux konditsioner. Ek gap yo. Konditsionerlarga ishlayaptimi? Yo, konditsioner ishlamaydi. Yo, ha? Buraya ham qo'ydiradi. Ha, bir ko'rdik, ko'rsatib oladi. Hammasi. Bo'ldi, o'rtoqlar. Qancha deyapsiz buni? 7000 o'zingizga kam bor. 7000 dollar kamaytirib beramiz. Ha. Naqqa qancha qilib beramiz olmasligi? Bittada sen emas. Shatr. Shuni zanayda olib ketadi. 6.5 dan o'tib beraman. O'zatirlar. Qancha? 6 ga bo'ladimi? Naqqa. Yo, 6 ga bo'lmaydi. Qancha qo'shadimi? Qancha qo'shadi? 6 ga ustida yuradi beraman. Bo'ldi, o'rtoqlar. 6000 gacha qo'shganga beramiz deyapti. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Yo'q, o'zimiz olamiz deb. Faqat naq. Faqat naq. Xola afon, xola generalning qilaring. Bo'ldi. Telefon nomeringizni bering. 90li. 215. 72. 70. 70 raqamiga do'stlar, mana murojaat qilaverasiz. Full mana. Xohlagan ustasini olib kelib tekshirib olaveradi. Bo'ldi. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi bo'lmadi endi. Unaqa udar kaltagi yo'qmi? Oynalari ham zavod chiqqan futli bo'laman. Kropkada? Ha, kropkada. Ek gap yo'q. O'rtoqlar, mana changan. Rasa hozir sezon olib soqqani qiladigan payt. Ha, oldilar ham, sol o'tarib ketdi. Uzoq, ochib beraman, bitta ko'rsatib qo'yay. Mana o'rtoqlar, choklarimiz hamma yog'i kapotlarda mana. Xo'p, yaxshi. Bo'ldi aka, xudo xolasi telefon qilishadi. 6 gacha qo'shganga berib yuboramiz, a? Bo'ldi. Aka bozorchi bo'lsin, salomat bo'ling. Ha. Xo'sh, do'stlar, qaysini ko'rmadik? Tak, mana qatorda ham ko'raylikchi. Yengil. Nima bu? Sizdan aka? Ko'rsak bo'ladi, nechinchi yil bu? 95-yil. 95-yil Kia Asia. Kia Asia. Zavod
Bu tayyorlangan bu? Yo'q, zavod. Zavodga shundan chiqqan hozir, ha? Shundan chiqqan. Yubga chiqqan moslaba. Pulni chekan buni. Puli 5000 kamdir. Mashina. Motor korobkalari yaxshimi? Motor korobka zadni mosib. Xo'p. Metan propanda. Propanda. Motorlar mana ko'ringlarchi. Propanda ekan. Nechtalik propan bu? Nechta propani? Nechtalik? 49 talik. Mutola mana. Tayyor. Bu hayvon tashigan ekan-da. Hayvon tashigan. Hayvon tashigan o'rtalar tayyor ekan mana mashinamiz. Hujjatlari ham joyda. Qancha atrofda bitadi aka bu naq puli borga? Ha. 5 dan tushasiz. 5 dan tushamiz. Qancha bir 4000 naq sanangan berib yuborasizmi? 4000 naq sanangan beramiz. Ana o'rtoqlar 4000 dollar naq sanaganga berib yuboraman deyapti. Telefon raqamingiz 94lik. 277 51 76. Shu nomerlarga do'stlar mana murojaat qilaverasan. Xohlagan ustangizni olib kelib, minib ko'rib, yoqsa keyin pulni berishaveradi aka. Bo'ldi aka, bozorat bersin, salomat bo'ling. Xo'sh, do'stlar, mana tomonda ham bitta labolarimiz bor ekan. Qani? Damas labolini ko'rdik. Ko'proq bizga Koreys kerak. Bu ham tayyormi? Ishga nech pul? 8200 beramiz. Yo'q, zavod tushkaymi? Nechi yili? 22. Qancha yurdi? 22 o'rtoqlar 5000 yo'l yurgan mana zavod tushkoy ishga tayyor edan. Gazi ham bor. Xo'p. Metan? Ha? Metan. Buni ham Koreys kishilar tentam, ha? Qozog'iston ekan o'rtoqlar, tentni ham Koreyskisidan qo'yishgan, o'zimizniki emas. Hali Xitoyniki emas. Xo'p, mana metan gazlarimiz. Qancha dedingiz? 8000 deyapsizmi? 8200 beramiz. Qancha atrofda bitadi bu? Sal yo'lda qiling buni. Kelsangiz. Qancha endi? 8 dan tushib berasiz. 7.5 manasi bitadimi? Naqqa. 7.5 atrofda. Ha? Bo'ldi, o'rtalama 7.5 tepasida 7.5 ga bo'lmaydimi naqqa ehtiyot? Bo'lsa 7.5. Bermadingizmi? Bo'ldi, o'rtalar 7.5 naq baho bo'pti, berishmayapti. Cha qo'shganga beriladi. Hujjatlardan muammo, kamchilik yo'q, faqat naq. Bo'lib berish variant, bank, barter. Bo'ladimi? Qancha puli borga beramiz, pul ozroqlarga? 5600. Hech qancha emas u. Hech bo'lmasa bir 3000 puli borga, 4000 puli borga desak. Hech bo'lmasa 4000 puli borga qolgan necha oyga? 5-6 oyga bormi? Uzog'i 5 oy. O'rtoqlar mana uzog'i 5 oygacha mana 4000 puli borga variantga ham qilib beraveramiz deyapti. Telefon nomeringiz? 94lik. 956. 0500. Ha, shu nomerlarga do'stlar mana murojaat qilaverasizlar. Tayyor 22 5000 yurganda 5000 km yo'l yurgan mana tayyor zavodskoy labomiz. Gap yo'q.